Mana uzumlarimiz sifatini ko'rishingiz mumkin. Aha, Zo'r hammasi. donaklari ham ancha katta qolibdi. Donalari ham kattaryapti. Yana bunga gibr sepamiz, gibrli. Ikkinchisidan guldan keyin sepamiz, yanada kattaradi. Aha. Mana tokka e'tibor berishlaringiz mumkin. Hech qanaqa kasalliklar yo'q. Ha, shu kasalliklari haqida bir qisqacha o'zlaringizdan olgan shu Impact preparatlarni sepganmiz. Mana haqiqatda hech qanaqa kasallik yo'q tokka. Hozircha zo'r. Assalomu alaykum Sifat Agro kuzatuvchilari. Mana bizlar Dehqon akamiz, Hasan akamiz, Dehqon akamiz faoliyatga kelganmiz. Dehqon aka bir uzumlar haqida gibrt ishlatdingiz, bir shu haqida bir ma'lumot bersangiz. Gibrilin haqida fikrimiz zo'r. Men Sifat Agro do'konidan gibrilin toklarga sepish maqsadida xarid qilgandik. Gibrilin Ultra 90% ligidan ishlatdik birinchisiga. Haqiqatda effekti zo'r mana bu. Uzumimiz effekt zo'r bergan. Mana boshlarini ko'rishingiz mumkin. Mana boshlarini ham qarang, 50-60 sm atrofida. Mana. Mana yana qaytadan bordingiz-a kecha do'konga keldingiz, haqiqatan zo'r bo'lgani uchun effektini ko'rganingiz uchun yana kelib olib ketdingiz ikkinchi sevishingizga ham etapingizga. Ha, yana ikkinchisiga ham oldik. Sifati zo'r haqiqatda. Ultra 90% ligi. Ha aka, buni xomtok qilibsiz, mana kamaytiribsiz. Nimaga buni bunday siyraklashtirdingiz oralarni? Mana kesib kesgan ekansiz, shu haqida bir ma'lumot bersangiz. Bu uzumimizni navi gigant bo'lgani uchun bu haddan ziyod uzun bo'lib ketgani sababidan buni kesdik o'rtasidan. Kesishimizdan maqsad bu hosilning sifatini yaxshilash. Sifatini yaxshilash. Shu bitta bosh qanchagacha uzum berishi mumkin? Shu mana shu qisqartirgan uzumimiz ham 2 kilo, 3 kilo bo'lib ketadi. Ta'mida, nasib bo'lsa Xudo xohlasa. Xohlasa barakasi bersa shunday bo'ladi. Dehqonlarga tavsiya qilib qolasizmi shu gibritni? Albatta, dehqonlarga shu Sifat Agro do'konidan mana shu Gibrilin Ultra 90% ligidan xarid qilishlaringizni tavsiya etaman. Haqiqatda sifati zo'r. Sifat Agro Samarqand viloyati va O'shamoldagi do'konimizga kelishingizni so'raymiz mana. Dehqon akamizni kelib, mana poliyalarga o'zimiz kelib, haqiqatan video qilaman dedim aka, bordim, men keldim. Poliyasi 5 gektar maydon tashkil qiladi bu kishi. Poliyasi. Ha, rahmat aka. Mana uzumlarimiz sifatini ko'rishingiz mumkin. Aha, zo'r hammasi. Donaklari ham ancha katta qolibdi. Donalari ham kattaryapti. Yana bunga gibr sepamiz, gibrli. Ikkinchisidan guldan keyin sepamiz, yanada kattaradi. Aha. Keyin mana tokka e'tibor berishlaringiz mumkin. Hech qanaqa kasalliklar yo'q. Ha, shu kasalliklari haqida bir qisqacha o'zlaringizdan olgan shu Impact preparatlarni sepganmiz. Mana haqiqatda hech qanaqa kasallik yo'q tokka. Hozircha zo'r. Kasallik, zang, antraknoz degan narsalar tushgan yo'q mana aka. Bunaqa kasalliklar yo'q mana. Gibritga qo'shib sepgansizda shular, to'g'rimi? Gibritga qo'shib sepganmiz ha. Mana dehqon bog'iga berganmiz Ridamax Ultra preparatidan zang kasalligiga mana bir tavsiyalarni bersangiz, qanday bo'ldi? Mana gibrit qo'shib berish tavsiya qildim o'zi. Mana bu dorilaringizni bizlar gibrilinga qo'shib uzumga qo'lladik. Bu o'zimizda dehqonlar tilida zang kasalligiga qarshi davolovchi, oldin oluvchi dori ekan. Mana tokni ko'rishingiz mumkin mana yaqinda. 1 gram kasallik tushgan yo'q mana. Birorta kasallik yo'q. Bu dorini ham zang, pang hech narsa yo'q aka. Effekti zo'r aka. Ichi qaymoq dori qo'shib sepgansiz. Gibrilinga qo'shib qo'llanilgan bu, sepilgan. Haqiqatda kasallik yo'q mana. Bog'imizni ko'rishingiz mumkin. Kasallik yo'q. Tok holati ham yaxshi, tok holati ham zo'r. Holati ham zo'r mana. Gibrilinda ham sepganmiz natijalari yaxshi mana. Zo'r. Buni Ridamax Ultra preparatini 10 litrga 10 gramdan qo'shib, Gibrit Ultraga qo'shib sepgansiz akajon. Shunday 10 gram, 12 gram. 10 gram, 12 gram profilaktika sepgansiz. Mana Ridamax Ultra fungisid preparatimiz sepganlar poliyasiga, mana tokiga, tokda birorta kasallik yo'q. Ob-havo bunday yomg'irli kelgani bilan mana shu preparat mana shu kasalliklardan saqlab yaxshi natija berib turibdi. Ridamax Ultra. Ridamax Ultra. Rahmat aka. Kasallik. Dehqonchiligingizga barakasini bersin aka. Rahmat sizlarga ham.
hurmatli Sifat agro kuzatuvchilari, mana akamizni ikkinchi faoliyati keldik, hamda qilmaganida. Mana Gibert 2026-yil 21-may sanasida kelib, mana Gibertni ko'rayapmiz. Mana aka ayting, bir tafsilot haqida bir ma'lumot bersangiz. Men buni hali qirqishga ulgurmaganmiz. Men natijani ko'rib turibsizlar o'zlaringiz. Men shu Sifat agro do'konidan Gibrelin Ultra 90%ligidan foydalanganmiz. Mana natijasi sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Dehqonlarga tavsiya qilib qolasiz-anga? Barcha dehqonlarga tavsiya qilamiz. Effekti zo'r. Dehqonchiligingizga barakasini bersin akajon. Mana shunday Gibertlardan dehqonchilikka barakasini bersin aka. Rahmat aka. Sifat agro kuzatuvchilar, mana sizlarni barchalaringizni, dehqonlarimizni mana shu Sifat agro do'konlarida kutib qolamiz.